Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Ulug'bek Usmonov. Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videorolikimiz balonli kurtkalardan bo'ladi. Qo'limizdan kelgancha tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Mana yangiliklar kelgan, xudo xolasa. Marhum akamiz do'konlari Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Bog'cha bozordagi Optim do'konlari bo'g'mi? Optimdagi do'konlari. Ukamizning nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon qilib murojaat qila olasizlar. Xo'p, dastavkilar albatta kirishgan holda qilinadi. Qanimasamiz videorolikimizni boshladik. Marhum, mana shu kurtkani shunday tanishtirib o'tsangiz, zamogli ekan, zavong va piston ekan, to'g'rimi? Balon va kurtka. O'rta yosh va yosh kattalarga ham to'g'ri kelaveradimi? O'rta yosh, yosh kattalarga. Xo'p, kapishoni bor-a? Kapishoni bor. Ichidagi xalafaydirmi, ismi? Xalafaydir, mana. Tikichlar juda yaxshi. Xitoy yo o'zimiznikimi? Xitoy. Zamog bor, yana to'rtta zamog, cho'ntaklari ham zamondan. Tayigacha mana uzun fason deyiladi, adashmasam, to'g'rimi? Kapishonlari bor. Kirchim olgina rangi. Hozirgi modadagi kurtkalarimiz narxi qancha ekan? 450 ming. 450 ming so'm. O'tib bergan joy bormi? Ozgina ichimizda o'tirganlar. Tushunarli. Mana bu yonidagisi, bunisi kletchni ekan-a? Bu ham xuddi shunaqangi. Yo'q, bu 350 ming. 350 ming so'm. Nimada farqi bor u bilan buni? Bu yuqoroq bo'lsa. Yuqoroq. Bu qalinroq. Tushunarli. Xo'p, bunda ham yana piston, o'rtada zamok, cho'ntaklari ham adashmasam zamoglik. Qo'llarni ko'rsatib o'taman. Kapishoni bor-a? 300-i 350 ming so'm. Tushunarli. Mana bunimiz? Bularning rangi bor. O'shaning rasvetkasi. Rasvetkasi. Tushunarli. Kapishon hamma narsa bor, 300-i. Bularning nazarlari bor. 350 ming so'm. Mana demak, buni qator 350 ming so'mmi? Tushunarli. Ha, bu arzonroq. Ya'ni o'sha malajor shunday ekan, o'zgaroq fason. Material sal yuqoroq bunga qaraganda. Material yuqoroq. Qo'llashib ketaveradi. Shunarli. Ha, to'g'ri, yupqaroq, ozgina yupqaroq ekan. Narxi 280 ming. O'rta yosh va yosh kattalarga to'g'ri kelaveradimi? O'rta yosh, yosh kattalarga. Shunarli, yonidagilarimiz. Bir xil 280 ming. 280 ming so'mlik qatorni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana pastdagi tepadagilarimizchi. Bularni 350 ming. 350 ming. Shunarli. Xo'p, yana qanaqa yangiliklarimiz bor? Mana ular. Bo'ldi mana bular. Endi bular qanaqa lattali ekanda bular? Bu xalafaydir bu. Xalafaydir. Yo'q, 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 yaxshi plashovka ekan. Yomg'irda ham kiysa bo'laveradi. Shunarlik. Rasvetkasi nechta? Rasvetkasi qizil. To'rt xil rasvetkasi bor. Hozir mashhur, mana shunda to'rt xil rasvetkasi bor. Hop, tepada mana mexi bor. Juda ham yaxshi. Zamoglari, qo'li mana zamok, mana bu yerda tepada cho'ntagi ham bor ekan. Qo'lini ko'rsatib o'taman. Yaxshi. Narxi? Narxi 450 ming qilyapmiz. 450 ming so'm. Tushunarli. Mana bularimiz chi, sal kaltaroq ekan-a? Bular kaltaroq. Bu 400 ming bu. 400 ming so'm. Bu matvida mana bu. Xo'p, bu matvida. Bu to'g'ri. To'g'ri. Mana qo'li, qo'li qisib turadigandan zamoglik cho'ntaklari to'g'ri, zamoqsiz. Oddiy. Marhon narxi qancha ekan mana shu qoramiz? 400 ming qilyapmiz. 400 ming so'm. Tushunarli. Yonida shu nasib qilasiz. 400 ming so'm rasvetkalari. Qizili ham. Qizili ikki tomonlama. Qanday ikki tomonlama? Hop, yangilik ekan mana temir zamok. Bu ochilganda. Mana bag'ana kiyilar, bag'ana kiyilar. Xudo xolasa mana yangi tovarlar juda ham ajoyib kurtkalar kirib kelgan. O'sha aytib o'tganimdek, Ma'rifxon ukamizning nomerlarini ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Mana ichlarini ko'rsatib o'taman, juda ham ajoyib. Bu taraf qizil, orqa tarafi esa qora. Kapishonlari ham ajoyib mana. Cho'ntaklarini ko'rsatib o'taman. Yaxshi. Ma'rifxon, narxi qancha edi qizilimiz? 450 ming. 450 ming so'm. Ikki taraflama hali. Tushunarli. Mana bunimiz. Bu ham o'sha o'rta yosh kattalar bor. 280 ming. 280 ming so'm. Yoqasi yo'q buni, bez yoqmas. Yoqasi yo'q. Kapishoni. Kapishoni bor-a? Xo'p, mana. Xaridorlar kelib qolyapti, shuning uchun mana tezda ko'rsatib o'tib ketaveraman. Zamonlik. O'rta yosh ayollarimizni, yosh katta ayollarimizga to'g'ri keladi mana. Razmeri ham turibdi mana uchun 48. Ma'rifxon ish bildi buni? 380 ming so'm. Yonida esa 380 ming so'm bo'ladi. Tanishtirib o'taman. Bu rasvetkasi. Matvey mana. 380 ming so'mdan yana qo'ng'iroq qilib, batafsil yana so'rayverasizlar. Tushunarli. Assortimentlar juda ham ko'p kelgan. Mana. Har
pomidorlar kelib qoldi. Marqon. Endi mana bu qizilimizni, buni qora rasvetkasi ekan. Endi buni ichi qizil bo'ladi, to'g'rimi? O'shani qizil bo'ladi. Narxi? Narxi shu 450 ming so'm. 450 ming so'm. Tushunarli. Mana bu yondiklarimiz. Bilaman, shu 400 ming so'm. 400 ming so'mdan Xitoy bilaman. Mana 400 ming. 400 minglik. Mana shu ko'yon 400 mingdan-a? Xo'p. Molodjoshni ekan, bu. O'zimizniki bular. O'zimizniki bular. Mana bular 250 mingdan 250 ming. 250 ming so'm. Mana ularning narxi o'zimiznikilar, to'g'rimi? O'zimiz ishlab chiqarilgan mahsulotlar, yomon emas. 250 ming so'm. Ozmas o'tib bergan joyi bordir? O'sha beradigan. Beradigan narxlaring tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ukamizning nomi bilan ekranga qo'yib qo'yaman. Tepa qatorlarimizchi? Mana shu rasvetkalari. Mana shu rasvetkalari. 250 ming so'mdan mana bular tushunarli. Mana tepa qatorlarni ham ko'rsatib o'tyapman. Qolgan endi. Mana kalta fasonlarimiz. Kalta fasonlarimiz qanday narxda ekan? 350 ming, mana shu rasvetkalari. Qaytdi kendi bular? Xitoydagi. Xitoydagi 350 ming so'm, juda ham ajoyib materiallar ham yaxshi. Bittada zamok, piston, cho'ntakchasi. Buni mexani ko'rsatib o'taman. Ishlari mexa ekan-a, Marufxon? İçin şunu açsaydı bulalım, içine şunu kursatıyorduk. 350 miydi değil mi? Şuna kalmadı? Aha, 350. 350 miydi değil mi? İçileri, kalın yine. Rus kifasonu. Kaltadan. 350 miydi. Bu karası mı? Bu karası. Bu şunun karası. 350 miydi değil mi? Kongrak kloraslar. Kim bir yoksa eğer. Tepedeki indi katta razmirleri, Marufxon? Aha, katta razmirleri. Narkçı? 350 miydi. 350 miydi değil mi? Şunlarla. Mana tarafta sviterlarni ko'rdingmi? Marqon, endi bu bilan tanishtirsangiz. O'rta yosh, yosh kattalarga. Onaxonlarga. Onaxonlarga yangi kiyim. Qani o'zini kiysa bo'laveradimi? Ha, o'zini kiyishadi. Bitta ko'ylak bilan shu o'zini kiyishadi. Demak, ichinibda ko'rsatsak bo'ladimi? Yaxshi mana ichlari ham. Astari bor. Astari bor. Aha. Deyman mehmonlarga ham ko'chaga ham kiysa bo'lar ekan, to'ylarga ham, onaxonlar. Shunday pistonli ekan-a, demak. Pistonli. Qo'lini kengina mana, kak shuba fason ekan-a. Narxi 380 ming so'm. Yonda esa shu bir xil rasvetkasi. 380 ming so'm. Xo'p, Marufxon tepadagilarni bir aytib o'raylik, velikanlarni ham. Tepadagilar 480 mingdan tepadagilar 480 mingdan dombog'larga tushunarli 480 mana ular bizrukavkalarimizchi bularimiz 250 ming so'm 180 ming bu 180 ming tepadagilar 180 ming so'mdan mana bularimiz 350 minglar tushunarli mana ikkita mana eshikda turganlarimiz ajoyib ekan hop 260 ming 260 ming so'mdan ikkovi ha ikkovi qayt o'zimizniki endi bular yo'q xitoy xitoy a prosta yupqaroq zamonlari bor, o'rtada ham zamoni bor. Yaxshi, yomon emas. 260 ming so'm. Shunday. Xo'p, hurmatli obunachilar, Marufxon ukamizning nomerlarini ekranga qo'yib qo'yaman, bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Optim oluvchilar, o'zlariga qo'ng'iroq qilsalaring, chiroyli narx, dastavkalarni albatta kelishgan holda qilinadi. Manzil yana bir bor eslatib o'taman. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri. Bog'cha bozordagi Optim. Optimdagi do'konlari ukamizning nomerlarini ekranga qo'yib qo'yaman, bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, rahmat. Bizni kanalimizdan uzoqlashmanglar. Qiziqarli videolar hali oldinda. Sog' bo'linglar.